Salon. Salon. Tak. Bu mana birinchi intervyu deyman streamim. Tak. Bu mana birinchi intervyu. Tak, bir iki, bir iki, bir iki. Tak, bu kechki stream. Men bir ajoyib o'yin topib oldim va ushbu o'yinga preview tayyorlamoqchiman. Bilmayman qanchalik darajada yaxshi chiqadi. No, harakat qilib ko'ramiz. Kстати, mana menga kommentariy ham yozishibdi, xursand bo'ldim. Men hozir to'g'risini aytsam, cha prime efirlarim YouTube'da qilmaganman-da, shuning uchun adashib ketishim mumkin. Bu birinchi prime efirim. Hozir sal to'g'rilab olay. Tak, ovozim yaxshi boryapti, to'g'rimi? Forest background deb o'xtaramiz. Forest background ingliz tilida forest bu o'rmon, background bu fon. Forest dark. Background qilamiz. Tak, mana Photoshop'da 1920 ga 1080 açtım. Ko'rsataman hozir razmer xilsda. Mana 1920 ga 1080 pikselga fon joylashtirdim. Mana oddiy fon. K
keyin oddiy bir zalivka qilib, zalivkani men umnojeniyaga qo'ydim. Shunda xohlagan rangingizni chiqarib olishingiz mumkin. Tipa mana xohlagan rang. No, menga hozircha shu yoqyapti. Tak, salfonga effekt beramiz. Va alaykum assalom, assalomu alaykum hammaga. Aniq bilmayman chunki birinchi mana primoy efir edi. Hozir qoldirishga harakat qilamiz. Tak, bu kerak emas. Bu mana. Mana shu personaj yoqdi menga negadir. Personajlar juda ko'p ekan. Prosta cho'chqani qo'ygim yo'q-da, bilmayman nimagadir. Shuning uchun o'zi turarsina. Tak, menga kimdir yozdi. Preview sizlarga oson bo'lishligi uchun. Xo'p, men pero orqali kesib olyapman. Men yaqinda bitta video ko'rdim-da, u videoda plastik orqali kesib olishyapti fondan. Men qoyil qoldim. Plastik bu nima? O'chirg'ich. Ma o'zimni значит eshitmasam ham bo'laradi chunki 2 marta gapiryapman какой-то доля секунд kechga qolib ovoz qop ketyapti. Shuning uchun men faqat streamni telefondan qo'yib qo'yaman. Ovozini pastlab i kommentariyani o'qib boraman agar ko'zim o'tsa. Xo'p, assalomu alaykum va alaykum assalom. Sal xira, nima xira? Aka kimga preview qilyapsiz sizlarga? Assalomu alaykum, va alaykum assalom. Qalaysiz Bengzot aka? Yaxshi, rahmat. Rasmga konturni svet chizish. Rasmga konturni svet chizish. Ha, chizamiz hozir konturni svet. Chizamiz, chizamiz. Savollar bo'lsa, kommentariyalar yozinglar, men javob beraman vaqtim bo'lganda. Ya'ni shunaqa vaqtda foydalanib olinglar. Kamdan kam primoy efir qilaman. Bu degani men o'zimdan krutoy dizayner yasaganim yo'q. Lekin baribir. Va alaykum assalom, novo dizayn. Aka shu narsa kesa olmayapman mushka dabdala. Yo, mushkada gap emas. Bu yerda shunaqa holat borki, ko'p kishi bilmaydi qanday ishlashini, peroni. Qanchalik men boshida hamma mana nimada ishlatardim? Быстрое выделениеda. Быстрое выделение yaxshi, faqat foni bir xil bo'lsa. Lekin hozir men eng zo'r pero men uchun. Pero eng qulay, eng yaxshi men uchun.
Hozir konditsionerni yoqib qo'ysam, sizlarga shovqini eshitiladimi yoki yo'qmi? Novo dizayn. Batsay. Batusay. Yoki Bitsay. Bitusay. Vegeta yaxshi biladi. Vegeta Photoshop'ta yaxshi biladi. Vaqti kelsa men ishlatmaydigan pluginlar ishlatadi, men ishlatmaydigan nimalar ishlatadi. Nima edi oti? Instrumentlar. Vegeta preview'da mana o'ylashim bo'yicha yaxshi. Sifati zo'r Vegeta'da. Endi jaman preview chi emas mana, no hozir preview tayyorlagim kelib qoldi. Yo'q joydan. Harakat qilaman, men bilmayman qanday qilib saqlab qo'yishdi. Harakat qilaman. Sizlar doim tezlashtirilgan videoni ko'rib o'rganib qolgansizlar. Hatto har bitta ishlatgan rasmimni ham tashlab qo'yaman kanalga. Agar xohlasanglar, tayyorlab ko'rsanglar. Faqat Instagramga joylab, meni belgilab qo'yishingizdan chiqmasin. Men ham ko'ray. Mana, hammasini o'tkazib bo'ldik. Выделить область қиламиз. Выделение области бўлди. Ман доим выделение маскага кираман и выделение со слоем маскага кираман. Яъни тайёр сизга выделение со слоем. Ctrl C, Ctrl V. Буни теппага олиб қўямиз. Буни дероқ қиламиз шикли. Мана кўп киши умуман кўринмайди ёки секинлаштириб кўраман. Iltimos, Bekzod aka, videoni saqlab qo'ying. YouTube'da hozir ko'rishga vaqtim yo'qdi. Bo'ptimi? Harakat qilaman, Azamat Official. Harakat qilaman. Ko'p kishi e'tibor bermaydi shu narsaga, ya'ni mana orqada daraxt bor, daraxt boshdan chiqib turibdi. Bu narsani olib tashlashda juda oson yo'li bor. Tak, qani zaplatkani olib, bu tarafga o'tib. Tucha. Mana. Zaplatkani olib, bu tarafga o'tkazib qo'ysak bo'ladi. Yana daraxtga o'tkazib qo'ydim. Nega? Daraxt xohlamayapman-da. Tak, Ctrl Shift F5 qilamiz. Yo'q. Bo'lmadi. Buni o'chirib turamiz. Qachon deb qilsagan bo'lar ekan-a? Raz screenshot yangi slide açıp durup, Ctrl T'ni basıp durup, bu horizontal yapıp durup ve bunu biz maske orqali uçurup taşlayımız. Bu, qarabsız ki, çotki fon, fondu orqasiga qaytaramız ve hani, qalay çıxdı. Rangini o'zgartiramiz shekilli. Forest'da tak house dark yoki dark house mı? PC персональный компьютер. Чат тоқиятпа? Агар перспектива тўғри келса яхши бўлардида. Торсини айтайман, мен компьютерга умуман тушунмайман. Men programmani ishlatishga, programmani kuchiga, oddiy misol mana Photoshop, Photoshop deb instrumentiga ovoz yozishda qanchalik darajada sifatli ovoz yozish, har bitta programmani o'zini nimasini yaxshi ko'raman, interfeysini. Lekin kompyuterda toshiyu, kuchiyu, xarakteristikasiyu umuman bilmayman. Uni menga ukam qilib beradi, ukam mutaxassis kompyuterlar bo'yicha.
yaxshi tushunadi, juda yaxshi. Shuning uchun men ko'nga aytganman, jon aka, Photoshopda qiynalib qolmay, juda katta narsalarni render qilaman. Shuning uchun yig'ishga yordam ber deganman ukam menga, o'zim radnoy ukam chatga qilib yig'ib bergan. Так, aka menda Photoshop kimin uchunda qiladigan narsalar unda ham qilsa bo'ladimi? Shunga nima deysiz? Bemalol bo'ladi. Personajni qayerdan topdingiz? Internetdan. Photoshopdan tashqari yana qaysi Adobe programmalar yaxshi tushunasiz? Adobe Premiere Pro, Adobe Audition va Adobe Photoshop. Yo'q, Adobe After Effects hali o'tganim yo'q, lekin dars turibdi. 1 million 800 minglik darsda podarka qilishgan menga Adobe Photoshop, Adobe After Effects bo'yicha. Faqat o'sha darsdan men Adobe Auditionda o'tdim xolos. Audition deyman, Adobe Premiere Pro o'tdim xolos. Sizlarda men adashtiryapsizlar. Yo, Photoshop kurs. Juda nimada bu mavzu? Nima edi oti? Nima desam bo'ladi? Qiyin mavzu bo'lsa kerak Photoshop kurs. Chunki mana asosiy dahot dedim, nima asosiy pul topadigan joyim Photoshop kurslardan birida, bir xilgilar faqat kurs pul uchun ochadi. Men hozircha kurs ochib odamlarni hali o'zim Photoshopni yaxshi bilmayman, shuning uchun kurs ochgim yo'q mana. To'g'risini aytaman. Kurs ochgim yo'q. Siz Adobe kreatorlingdan Adobe dasturlariga pulga olmaganmisiz? Yo'q, pulga olmaganman, chunki menda hozir nima desam bo'ladi, pulga olish niyatim bor, xudo xohlasa, lekin pulga olishligi uchun yaxshi pul topishingiz kerak-da. Ya'ni oddiy misol shu asosiy ishingiz bo'lishi kerak. Photoshop mana asosiy ishim emas. Shuning uchun men sotib ola olmayman. Hozir sotib olishga mani nimam ham yo'q, xarajatim ham yo'q unchalik. Lekin niyatim bor. Xudo xohlasa men sotib olaman, xudo xohlasa. Shu boshida qiyin bo'ladi-da. O'zi qachon Photoshopni sotib olish kerak? Qachonki asosiy ishingiz Photoshop dizayn bo'lib qolsa, shunda bemalol sotib olsangiz bo'ladi. Ungacha men maslahat bermayman sotib olishda, chunki hozir oddiy bir preview qilib, mayli oyiga 200-300, mayli $400 toparsiz. No, meni o'ylashim bo'yicha hozir ne stoit. Ovozga yo'q, ishlab bermaganman. Nisa. No, ishlab berganman qanchalik o'sha diktorli yo'nalishida. Ham piroga qarab, ham chatga qarash qiyin bo'lyapti-da, shuning uchun yozib qo'yoringlar savollarni, gaplashib o'tiramiz takoy. Qaysi taxta bu? Так, Photoshop onlayn o'rgansiz bo'ladi. Nega ekraningiz YouTube'da to'g'ri kelmayapti? Qanday YouTube'da to'g'ri kelmaydi ekran? Tushunmadimmi? Ha, vroje to'g'ri kelyapti-ku. Может, настройкадандир? Ha, buni chiqarib qo'ysam bo'ladimi? To'xtab turinglar. Qayerga ketdi bu endi? 1 minut. Где турсун? О, настройки, вывод. Йок видео. А, 1680-ге 1500 болып қапты да, шуның үшін болса керек. Енді мен толық алмаймын ғой. Тоғры ма? Ха, интернеттен үйренгенмін. Но, шунақа болғанки,
что бір ой фотошоптан курс өткенмін, фақат базовый курс өткенмін. Lights Animate oku merkezde öğrendim ben. Lights Animate oku merkezde siz Adobe Photoshop, Adobe Illustrator ve Corel Draw dasturlarda bemalol öğrenişiniz mümkünmüş. Bu dersler mutlaka tekin demek istedim, tekinmez. Tekinmez. Yaxşı kurslar. Ma osha kurs orqali asosiy fundament olganman da Photoshop'ta. Hop, hozir men kesib chiqyapman. Eng qiyin ishlar, ya'ni eng uzoq, eng vaqtni oladigan, eng qiynaydigan ishlardan biri. O'zim ham juda ajoyib nimani tanlabman-da. Nima deydi ota? Isxodnik rasmda. Yo, telefonda hech qachon. No, bu oshida telefonda qilardim. U ketib qoldim. Boshida telefonda qilardim, no hozir umuman telefonda qilmay qo'ydim. Lekin qiziqishim telefonda boshlangan. Unda 2015-yillarda rasmlarga tushib, har xil rasmlar qo'yib. Takoy. Qiziqishim bo'lgan edi unda. Menga qolsami? Menga qolsa Benedict Cumberbatch bor. Nimada? Doktor Watson. Sherlock Holmes. Sherlock Holmes serialiga ovoz bergan bo'lardim. John deb. Agar ovoz bergani chaqiryapmiz, Bigzod John, davay keling deganda, birovlar matraslarimni olib, birovlar yotib qoladigan bo'lib studiyada chiqmasdan ovoz berardim, chiqmasdan. Chunki eng yaxshi ko'rgan qahramonlarimdan biri Sherlock Holmes. Qo'qon shahri. Nu, aytayapman, o'sha Benedict Cumberbatch o'ynagan personajlarga bemalol ovoz berib qo'yaman. Nu, bu degani bemalol kuchim yetadi degani emas, yaxshi torta olmasman, lekin mazza qilib ovoz berardim. Xursand bo'lib ovoz berardim, xursand bo'lib. Такой чуштым оз ян. А, мұны фонды кем екен? Фонды кем қап кетіпті. Яңге сезонны мән яқша азучкасын күтепті. Так, асоси қақраманды қойдик, орқасыге үйіні қойдик, үйіні сал, хозыр үйге сал эффект береміз, сал. Perspektiva bo'yicha ham normalni tushdi. Takoy, ketyapti takoy. Uydan chiqib takoy. Tak, mana o'ylashim bo'yicha sal blur bersa yaxshiroq bo'lardi, sal. Chto
ko'zni xira qilmaslik uchun. Qalay bo'ldi? Так. O Azizbek Habibullayev. Qalaysiz? Chatni o'zgartiramiz, mana bu rangni, chatni menga yoqmayapti. Shunaqa bo'lsa yaxshiroq bo'lar ekan, endi bu bridge'ni ham o'zgartirishimizga to'g'ri keladi. Tak, yeltidan sal. Ya bu bo'lsa ekan. Ne. Sin. Da. Nitrani. Da, o. Nitrani ranglar ekan. Ana. Ya sekin. Rahmat. Yo'q, o'qishga kirmaganman, chunki ja qiziqishim o'qishga baland emas. Shuning uchun o'qishga kirmaganman. Endi hammamiz sevgan konturni svet beramizmi? Hamma bilsa kerak, o'sha tak karta gradienti. Karta gradientidan keyin tsvet, tsvetni qora qilamiz. I uni ekranga bosamiz. Keyin yangi sloy ochamiz, karta gradientini sloyga bog'laymiz va hozir karta gradientini ko'rasizlar qanchaligini. Mana bu bittasi, bu ikkinchisi. Protsessorni o'zim aytayapman, ukam yig'ib bergan menga. Men ukamga iltimos qilganman, uka yig'ib berdi. Kim ukam yig'ib bergan? No, kompyuterim maqtanish emas, bu maqtanishga ham kirmaydi. 1000 dollarlik kompyuter hozir maqtashga ham arzimasa kerak-ku, no 1000 dollarcha bo'lgan. Hamma shunaqa yaxshi ko'radi, shunaqa yorki bo'lib, ana shunaqa konturni svet bo'lib ketsa sizlarga. Konturni svetni ham tanlab bilish kerak. Lekin yaxshi ko'rasizlar-da shunaqa konturni svetni. Lichna mani o'zim juda yomon ko'raman. Konturni svetni nimaligini bilmasdan turib konturni svet chizadigan dizaynerlarni yomon ko'raman. Ya bu nima Photoshop pul tanlamaydi-yu, ya'ni eng prostoyida ham yaxshi ish qilsangiz bo'ladi. Yo'q, noutbukda umuman ishlamaganman. No, noutbukim bor edi-yu, lekin juda qiynalaman noutbukda. Juda qiynalaman.
такой бўлди. Йо, Вегетани анча олдин таниганман. Ўх, унда DiktorUz деган каналим борди. Вегета билан нима қилганимда, танишганимда. Именно yorqin preview qilmoqchiman. Вот прям hamma shablondan chiqib ketib. Вот прям yorqin bo'ladi-yu. Umuman svetlarni qaytdan kelganligini o'ylamasdan, biron bir narsa qilmasdan yorqin preview tayyorlash niyatim bor. Preview. Ha, tortib ham olganman, sotib ham olgan edim, esimda bor. Bo'lsa agar. Tak, bu domdagi Ctrl Y domda o'ziga o'tkazamiz. Qolarsın. Ate bana yorqin preview qilmoqchiman deb. Vot prem slishkim yorqin. Umuman svetlarda ham ahamiyatga olmaganda nima qildi bu deydigan preview qilmoqchiman. Yo'q, naborot, kechqurun emas, kechqurun zerikib qoldim. Juda qattiq. Ishimni tayyorlab bo'lib, nima qilsam ekan deb o'ylanib o'tirib oxiriga kibir stream ko'raychi, может, odamlar kirar desam, shuncha obunachimiz kirdi, men juda xursand bo'ldim. Juda. Yo, ideya o'ylab g'oya kelaveradi. G'oya juda tez keladi. U g'oyaga to'g'ri rasm topib olish qiyin. Masalan, любой дизайнер to'g'ri deydi-yu. Но o'sha g'oyani amallab o'xshatib, o'shanga mos rasm topib olish вообще qiyin.
Diğerli işte uşağılarda. Diğerli. Kontrol seti çizişte bile diyenler takoy kontrol seti çizişler olsa hadi vay vay yara bu kuzda kamaştır var ediyor. Tak, fizot privilege asıl bir tayarlama yaptı kendi ana bilmiyim ben. Kesin kılgın bular mı diz? Dema bilen mi? Medatı. Cesur bek bilen. Yok. Hatta okuma gen bulardım çünkü. Çünkü Cesur bek. Uzunuzu dizaynerlerden. No, vakti ki sabah battle okulamız. Hazır ki battle okulamız yok ki. Davay battle deyip çakırgenden fayda yok. Vakti ki ladık da okulasa hemen arsana. Uz vakti var. Bir birgalikda ideya qilib ko'rishimiz mumkin. Bu meni o'ylashim bo'yicha hozir vaqti ham bo'lmasa kerak. Shuning uchun da hozir kosmos tayyorlayapti kosmos. Undan oldin Mars dizayn tayyorladi. Biz ham ko'rsatamiz kim nimalar tayyorlayapti. Kosmos'ta işi yoktu menge, sizlerge reklam akı verdim, kim kurgen bu ise. Aleyküm assalam. Şahsin instes, nima degani instes? Ah, Instagram mı? Diktoruz. Tak, qonday. Okey, obunachilar ko'p ketsa shunga stream qilsiz. Okey, obunachilari ko'p bo'lib ketsa shunda stream qilsiz 100 tadan ko'p ko'rsa chat bardak bo'ladi. Xudo xohlasa bardak bo'lmaydi chunki biz hamma obunachilarimiz juda aqllik bo'ladi xudo xohlasa. Tak, o'zimni kislarimni ko'rsatib o'tay, mana meni kislarim bor. Takoy. Tutun kislarim bor mana. Maqtanib qo'yay. Yaxshi ko'raman shu kislarimni. Nimaga? Mana meni o'zimni shriftlarim bor. Menga yetadi, men jano ko'p shrift bilan yura olmayman. Odamlar 10 mingta, 20 mingta shrift qo'yib olar ekan. U nima qilasizlar buncha shriftni? Tak, bu nima edi? Ha, yo'q, bo'lmas. U uchmas kisti. Tak, hayr sochga bu. Brush. Что такое барсок? Barsik uyg'ondi.
Ha, shunaqa bo'ladi. Yırtıp bugün ekan sizga olib qo'ygan bo'lsangiz, chunki kamdan kam odam olib qo'yadi. Ha, mana birinchi ishim bor Photoshopda. Birinchi ishim bor. Ya streamda ko'rsatmayman. Oho, qancha? O'zim uchun olib qo'ygan edim. Ну, может быть, vaqt bo'lsa, xudo xohlasa ko'rsataman. Так, nimaga bu chiqmayapti? Ha. Bunga berish kerak ekan. Так, тень. Тень. Так. Окей, Photoshop. Нечисто до 2022. Физот на превьюсу я. Я, физот на превьюсу. Башка-башка. Assalomu alaykum, xormen bilat bilat. Brat, qalaysiz? Tillarim ham aylanmay ketyapti. Srochno dam olish kerak, srochno. Buni qizil qilib qo'ydimmi? Qora qilishim kerak. Buni qizil qilishim kerak.
размерді такой қылып тұрып. Так. Оу. Марса. Я. А, қанақадыр дизайнерлар көп. Дизайнерлар жүді көбейіп кетіпті. Яни, яхшы мануды гапрепа. И бір тарафлама йомо мануды ем. Яни, уша дизайнерлар вақты кетсе жүді көп нарсаны шикал қып қойапты. Ма, кетушті видеоларды көрдім. Juda nima odamni ichini og'ritadigan. Bir xafa ham bo'ldim, bir ikkita videoni ko'rib o'ylanib ham qoldim. Bir odamlar ustidan kulib bir-birini, ishini hurmat qilmaydi. Nimaga unaqa bo'ldi ekan dedim men boshida keyin aka qo'ydim. Shu bilan kirishmadim. Tutunakana. Ha, zor dizayner bo'lib ketas. Hozir shu prikol haqida gapirdim, o'zim ham prikolga uchradim-u. Ayo, rahmat. Nimalar uchun medoti? Tilaklar uchun. Qilsa bo'ladi. Takroriy deb turib. Yo, bo'ldi. Men tushundim. Qarochi, o'zi aslida nima qilgim kelmayapti? Matn. O'zim ham matnni yomon ko'raman-ku, bilasizlar-ku. Matnda o'rniga birorta boshqa qahramon ham qo'yib ko'raylikmi? Chiqsa, shtob bilib olishimiz uchun. Tak. Forest. Такой orqasidan chiroyli chiqsa kerak, nima bo'lib chiqadi? Такой preview art yo'nalishda bo'lib ketyapti-ku. Oh, 18 MB ekan. Yo, men o'zi men matnni juda yomon ko'raman. Men ko'proq art obrabotkaga qiziqamanda. Previewni yomon ko'raman. Previewni tayyorlash yoqadi. No, haligi hamma o'ylagan, hamma bilgan previewlar emas. Hali siqqasi chiqib ketgan previewlar. Tayyor PNG ekan ay.
Такой. Хрясь, это бить дурада. Так, Йокатан, возьму на контур на свет. Йок. Йокол. Контур на свет. Буйер я характер, да? Значит, буйер я характер, шкири, то он. Йок. Буйер я характер, шкири. О, а теперь то уробалер. Şimdi bu hazır bu tarafa karasa okşamaydı. Hayır okşarken. Takı orkasından kele ürüp durgen bölerdi, doğru mu? Fakat kameraya karab ürüp durgen bölerken. Bu. Man yakında kimde sonlu paraliç bu ya? Bizde çok kişi bilmezken sonlu paraliç ne maligine? Sonlu paraliç bu miyanı yarımı işledi yu lekin miyanı yarımı uyğuğu boladı. Çok kişi manı basıp kaldı dedi yu, yani harxıl narsalar kuzge kurunu yaptı dedi yu, şu sonlu paraliç bularken. Şunun için bile valiler. Abi karta gradiyenti. Yangi sloy. Cvet. Cvet qora qilamiz. Bunu ekranga bosamiz. Bas. Yangi sloy açalım. Bunu bunga bog'laymiz, bunu bunga bog'laymiz. Karta bunu ekranga qo'ydik. Karta gradientini tanlaymiz. Hozir o'qiyman kommentariyalar. Bekzod aka qanaqa o'yinlar o'ynaysiz o'zingiz kompda? Men ko'proq nimani o'ynadim yaqinda? Medoti. Daygons degan. Daygonsmi? Daygonsmi degan o'yin. Postapokaliptik, ya'ni shunaqa. Bu çatki çıktı mı? Tutulurlar böyle. O zaman kontrolünü svet okudan versek. Takoy preview bölerken. Lana popробуем. Da uşa. Gradientlerde juda nimalarni tortib olganmi? Ko'pini. Tak, nimaga nojim? Gradientlar bilan maqtanib qo'yaymi? Asos. Takoy mana. Pam, pam. Gradient. Pam, pam. Pam gradient, pam gradient. Gradient, gradient. Gradient, gradient. Oho. Ketaveradi. Yaqinda chiqaraman videorolik gradientlar haqida. Nu, qiziqmi sizlarga, qiziq emasmi? Sizlarga faqat konturni svetdagi karta gradienti qiziq xolos-da. Boshqa gradient qiziq emas. Gradient alohida boshqa ish bajaradi gradientni o'zi. Prashni olyapti bu yerda. Bugün üye borup
Online preview, online tayyorlagan previewni ko'rib kulsam kerak. Rahmat. Prime efirda kim o'tirgan bo'lsa, rahmat. Eng zo'r joyda ketyapsizlar da, lekin kontrolni svet chizish vaqtida. Hozir mana o'chirishim kerak prime efirda chunki vaqt ham bo'lib qolyapti. Uyga ham borish kerak. Может, yanagi preview, yanagi onlayn efirlarda bitirib yubormayman bu previewni. Ну хотя shuncha ko'rib yoki onlayn bitirib yuborsangiz yaxshi bo'lardi. Deb qolarmikan boshqa yangi kelgan obunachilar. Kanalga vobshe kerak emas ekan. Что такое? Майли. Новый дизайн. Что такое, башчок? Да, у тебя тайор океана контурный света. Слаб, да, слаб, да, контурный свет, а не чисто прям. Bu uydaki ki da vibrachina qilmagan ekanman da shuning uchun bu takoy mana turibdi ekan da vo kim nima deydi control y filter kamera raf Ha, TikTok'da diktör uzda kurgan mısınız? Karayla ama şu rengen menge cüda yoktu takoy, maloçina rengen. Kup ki şuna kengi preview'la yakış kurarım takoy. Hani. Bilmiyim ben de nasıl yakarken. No, biyam kakoyta efekt var. Biyam çakaradı kana kadar odandı. Кстати, дерсе бўларкан-а? Зерноны беріп, о, такой зерно бердігі, озы яны фильтрге крамыз, камера рафге крамыз, вообще зур идея келді, зерноны яны берамыз.
Kopyayıp getirdi. Minbar zor. Tak, kamera raf. Zerno. Ve zerno'nu verdiğimi indi Ctrl J'de basamız, Ctrl U'nu basamız. İndi Nasıl işinizde sal çuramız. Sal nasıl işinizde çürüp yarkısı sal balantlayımız. Da. İndi kareler. Tak oy, bir tek ramızdı. Play, ba, entry, kamera kılamız. O, mazdaki ağzı çatkiner sakı verim. Play'e basamız. Zatuhaniye. Bunu koyalım. Ben mi bar zor. Niye? O. Yani. Ctrl J. Kok bilan mos bo'lmayapti da, to'xtatdirlar, bir o'qib oling. Aka sal ko'p emasmi orqa nur? Tak, keyingi battle qachon bo'ladi? Tez orada. Da, orqadagi svechenie ko'paytirib yubordingiz. Tak, kamera kerak emas edi. As design. As sizlar tushunmayapsizlar nima qilib turganim. Ctrl J. Buzulup gitmedi ben. Bu erkin icat. Man nima dedi? Men rassomman va men shunday ko'raman deydi-yu. Tak, menga interesni. Glitch effect qanaqa bo'lar ekan? Так. Слишком шумный, слишком шумный. Хотя такой был. Камера олинган, звукты барахты. Так, orqadagi svechenie ko'payib ketdi. O'zbek Games Tactics. Ha, adashmasam sizga nima ham qilib bergan ekanman? Ha, siz. Так, bir minut, stop poli. Так, bunday qilamiz. Kechki stream. Adashmasam bu tarafta. Ha, yok. Sizga tayyorlamagan ekanman. Oho. Kim o'rgatdi sizga konturni svetda chizishni? Karuchi, vot. Mana shu narsa menga yoqdi. Hozir buni zakrit qilamiz. Mana yaqinroq qilib ko'rsataman. Bu kameraga tushib qolgan holat. Takoy. Juda o'zimga yoqdi. Xo'p. Azizanam, keling ko'rib beraman birovlar, bir yo'la. Kopiroid.
Oho, 394 ta. Ha. Stream telefonda preview qilamiz. Aa, men sizinkini ko'rganman adashmasam. Yo, sizniki emasmidi? To'xtab turinglar. Yo, sizniki emas ekan. A, yo, sizinkini ko'rgan ekanman-da mana shuda telefonda preview qilish. Ne kadar? Telegram kanalında. Ne yapalım? Bo'ldi, sizgini ko'rgan ekanman. Az Design. Az Design, men sizni videolaringizni ko'rib sabringizga qoyil qolganman. Telefonda tayyorlab, shunchalik darajada sifatli narsa qilish, bu uncha muncha hozirgi chiqib turgan dizaynerlarga emas. Ya'ni gap yo'q. Previewlar, oddiy misol o'sha mana telefonda tayyorlash, 5 kun oldin qo'yibsiz, ko'rgan ekanman. Mana qarang, уже nima turibdi, polosga turibdi. Gap yo'q. Stream telefonda preview yasaymiz. Oddiy misol, men sal siqilib ham qolaman-da preview tayyorlash. Gap yo'q. Shu nimani nima qiling? Nima edi oti? Shu yo'nalishni kuchaytiring. Faqat telefonda mani o'ylashim bo'yicha alohida bitta auditoriyaga ega bo'lasiz. I alohida telefonlar uchun ham battle qilamiz, Xudo xohlasa. Alohida. Gap yo'q. Aa, yo'g'e, o'sha dizaynermisiz? Samandar Official. Samandar Official. Hali ko'zlarga nima qilib qo'yganingiz to'g'rimi? Samandar Official, vrodi sizni ham videolarda ko'rgan edim, adashmasam. Oh, yana o'sha chaqmoq. Tak, sizni videolaringizni ko'rmagan ekanman. Lekin Netflix. Men birinchi bo'lib ovozga yetib olganman. Netflix turli xildagi filmlar ishlab chiqaruvchi Amerika kompaniyasi. Netflix o'zining 2019 yil ap Nimaga siz mana shunday gapirasiz mikrofonga? Yoki mana bunday tarzda gapirasiz mikrofonga? Ovoz darsim bor-ku mana, Diktorus kanalda. Mana. Mana ko'rib chiqing, ovoz darsida sifatli ovoz yozish birinchi dars. Siz Joker tayyorlaganmisiz? Mana shu darsni ko'rib chiqishda maslahat beraman. Ovozni obrabotka qilishda sizda juda niski chastotalar, verxni chastotalar zashkalivat qilyapti, ya'ni juda baland. Shuning uchun telefonda yozib ham bemalol ovoz obrabotka qilsa bo'ladi. Xudo xohlasa chiqarib qo'yaman tez orada. Lekin men kim bilan gaplashdim hozir? Tak, Az Design, ishingizga omad. Samandar Official, maslahatim o'sha nima? Nima edi oti? Darsni ko'rib chiqing, bemalol telefonda ham yozsangiz bo'ladi ovozda sifatli. Tak, yana kim? Rahimov ko'rib bering deyishibdi. Hozir ko'rib beramiz. Prima translyatsiya. Rahimov. Start. Sizinkini ko'rdim shekilli, adashmasam. Siz dizayner mi? Ha. Ushbu dizayner birga ish yuritadi. Oxirida Jasurbek Design, keyin undan oldin nima? Hozir aytaman sizlarga. Sarbo. Da, ko'rganman sizni. Qalay siz? Mart Design. Kelinglar shu Mart Design'ni ham bir nimasini ko'rib qo'yaylik, yangi chiqqan videosi bo'lsa. Bu bola hozir eng o'zini ustida juda murakkab ish olib borib turgan dizaynerlardan biri. Mart Design. Birinchi kanal qop ketgan, umuman ko'tarmaydi. Mana 4 oy oldin qo'ygan videosi. Ikkinchi YouTube kanali 136 ta. Manikini nechta bo'ldi? Yetib oldimmi yoki yo'qmi? Teng ekanmiz. Hop. 136 ta epizod oxirgi 2 hafta oldin qo'yilgan. Sizni ishlaringizni bilaman, Mars Design. Reliant'danmi? Reliant krutoy chuvak, krutoy chuvak. Mars Design'da ishlarini bilamiz. Kumerka. Mana shu
Kumerka doğru mu? Kumerka gen bir tayyorlab ko'rish kerak. Qiziqdim shu PUBG ichini ko'p kishi tanir ekan. Nu, mijozlarni qanday topish? MK Samandar kanali uchun Spirit Art Preview. Eski ishlaysi ko'rib chiqish kerak. Qaytadan dur Benny Production qo'shilib qopti bu yerda. İkide bir xil odamda ishlatib olgan ekansiz. Eski kanalingizni kritika qilib qo'yaylik endi kirganimizdan keyin. Juda nima rangni yaxshi ko'rasa, purpurni rangni. Aka, mana videomni oldin ko'rgansiz. Ishongim kelmayapti kamchilik sababli. Rahimov. Da. Da, sizni videongizni ko'rganman 2 hafta oldi. Man juda ko'p dizaynerlarda tekshiramanu, ya'ni tekshirish bu xatosini topishda emas, man o'zim ko'rib turaman qanchalik darajada o'sdi o'sha dizaynerlar ish bo'yicha. Shu u yoshli o'sha yoshli kanalda ko'rish kerak-da. Tak, kanal o kanali. Hammaga assalomu alaykum. Man ismim Timur va man grafik dizaynerman. Bu kanal orqali siz dizaynerlikka oid videolar, dizayn orqali pul ishlashni, qanday qilib preview yasash, Photoshopda ishlashni va grafik dizaynga oid videolarni ko'rasiz. Bu yo'nalishda kanal hali O'zbek YouTube'da yo'q. Yo'q, Kanalga obuna bo'ling. O'zim bilgan hamma narsalarimni o'rgataman. Siz esa like bosib, kommentariy yozib, qo'llab-quvvatlab tursangiz bo'ldi. Hammaga rahmat. Strana Rossiya bu qolib ketgan ekan Marsizan. Ana. Kanal yo'q, sobshchество. Ha, mana shu dizayn. bu dizaynerni ham Midnight videosini ko'rdim. Ajoyib, ajoyib. Bu endi Midnight uchun men biron bir narsa nima qilmayman. Hozir man sizlarga aytaman Midnight'ni. Что такое Photoshop? Photoshop. Mana Humans kanalidan olingan. Deyarli bir ikkita joylari hozir man sizlarga ko'rsataman. Mana kim ko'rgan bo'lsa. Что они там отвечают? Я просто видеть видел, а что делать они, я не знаю. Ну, типа, g'oya o'shalardan olingan, bir ikkita fishkalar ham o'shalardan olingan. Lekin oxiridagi to'yimga pul ber, to'yimga pul ber degan nimasi ishlatgan material yoqdi. Так вот, прямой эфир yaxshi o'tdi degan umiddaman. Man bilmayman qanchalik darajada sizlarga yoqdi, yoqmadi. Так, aka, o'zim kompda dizaynerlik qilaman, lekin tengdagilarni ko'pchilik shuning uchun telefonda dizaynerlik bilan shug'ullanayotganimdan 5 ta video qilmoqchi. Gap yo'q. Hop, prямой efirda o'chirishim kerak, lekin men hozir bilmayman qanday qilib o'tirish deyman, o'chirishdi. Tillarim ham aylanmay ketyapti. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Charchadim. Preview mana. O'zim yasadimmi shuni deydi-yu. O'zimga yoqmadi. No, bo'li takoy retro yo'nalishda preview. Mayli, sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Yangi prямой efirlarda ko'rishguncha men hozir prямой efirda o'chirishga harakat qilaman. Так, остановить translyatsiya. Aytgancha hammaga rahmat. Kimda kim o'tirgan bo'lsa, prямой efirdan boshidan oxirigacha kommentariyalar yozib, like bosib, hammaga rahmat. Xudo xohlasa, keyingi prямой efirlarda ko'rishguncha. Boshin aslini, bu ne smash?